Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 79. sure Naziat. Mekke'de nazil bo'lgan 46 oyat. Nihoyat shafqatlik, mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Kuffarlarning jonlarini qattiq tortib og'uvchi farishtalar bilan qasamki, mu'minlarning jonlarini siliq og'uvchi farishtalar bilan qasamki, Allah'ның əmrini osmondan tez elib tushguchi farishtalar bilan qasamki, mu'minlarning jonlarini elib jannatga ilgirliguvchi farishtalar bilan qasamki, Allah'ның əmri bilan koinotning ishlarini boshqaruvchi farishtalar bilan qasamki, sizlar cho'qim tirildirilsizlar. Sizlardan cho'qim hisob elanadi. Bu kun, ya'ni qiyomat kunida zamin va uningdagi shay'lar qo'shilib davraydi. Uning orqasida osmon va uningdagi shay'lar qo'shilib davraydi. Bu kunda dillarni, ya'ni kuffarlarning dillarini qo'rqinch bosadi. Shu dillarning egalarining ko'zlari qo'rqinchdan tikilib qarayamaydi. Ular aytadi: "Rostilla biz avvalgi holatimizga qaytarilamdik. O bizning chirigan, so'ngak bo'lib qolgan vaqtimiz emasmi?" Ular aytdi: "Undaq bo'ladigan bo'lsa, bu ya'ni o'lgandan keyin tirilish, ziyonliq qaytishdir. Ya'ni biz o'lgandan keyin tiriladigan bo'lsak, do'zax ahli bo'ladiganligimiz uchun ziyon tortquchilarmiz." Bir sayha, ya'ni Israfilning so'r chelishi bilanlar, ular ya'ni jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Sana Musaning xabari keldimi? O'z vaqtida uni Parvardigori Tuva nomli muqaddas vodida mundaq deb chaqirdi: "Sen Fir'avnning qishig'i bog'in, u haqiqatan haddidan oshdi. Uningga kufrdan va gunohlardan pok bo'lishni xohlamsan. Seni Parvardigorimni tonishga yetaklashimni xohlamsan. Onu tonisang Parvardigoringdan qo'rqsanda, yaxshi amallarni qilasan" degan. Musa Fir'avnga cho'ng mo'jizni ko'rsatdi. Fir'avn Allohning payg'ambari Musani inkor qildi va Allohning amriga osiylik qildi. Ondan Fir'avn Musadan yuz o'rib, ilm-ikr ishlatishga kirishdi. O sehrgarlarni, askarlarni, tavalarni to'pladi ham nido qilib dedi: "Men sizlarning buyuk Parvardigoringlar bo'laman." Allah onu dünya ve ahiretning azobi bilan jazoladi. Shak shubhisizki, Allohdan qo'rqadiganlar buningdan ibrat oladi. Sizlarni yaratish mushkulmi yoki osmonni yaratish mushkulmi? Allah osmonni yaratdi. Uning egizligini yuksak qildi va kamko'tsiz qildi. Uning kechisini qop-qorong'u, kunduzni yo'p-yo'riq qildi. Shuningdan keyin zaminni ahli zaminning turishiga loyiq qilib yoydi. Zamindan buloqlarni oqtirdi, o'simliklarni o'stirdi. Tog'larni zaminda muqim qildi. Alloh taolo ularning hammasini sizlarning va hayvonlaringlarning foydalanishi uchun yaratdi. Qiyomat kelganda shu kunda inson yaxshi yomon qilmishlarini aslaydi. Qarg'uvchilarga jahannam ochiq ko'rsatiladi. Kimki kufrda, gunohda chekidan oshadi ekan, dunyo tirikchiligini oxiratdan ortiq ko'radi ekan, uning joyi haqiqatan jahannam bo'ladi. Parvardigorining oldida so'roqqa tortilishdan qo'rqadigan, o'zini nafsi qoyishiga berilishdan, ya'ni harom qilingan narsalardan cheklagan odamga kelsak, haqiqatan uning joyi jannat bo'ladi. Ular sendan qiyomatning qachon bo'ladiganligini so'raydi. Sen uni qandoqmi bayon qilib bera olaysan? Uni bilish Parvardigoringga xosdir. Sening vazifang faqat qiyomatdan qo'rqadigan odamni ogohlantirishdir. Ular qiyomatni ko'rgan kunda go'yo o'zlarini dunyoda faqat bir kashqurun yoki bir atdigan turgandek gumon qiladi.